mana shu asallar bilan davolash klinikasiga Shuhrat Fayziyev boshchiligidagi klinikaga keldim. Mana shu yerda varikozlarim bor edi, davleniya, saharim bor, yana ko'pgina mayda kasalliklar bor. O'shanga hozir 3-marta kelib davolanyapman. Xudoga shukr, Allohimga behisob shukr. Shunga yordam bergan doktorimiz Shuhrat Fayziyevga ham minnatdorchilik bildiraman. Sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Hamisha yurt xizmatidan charchamasin. Hammalaringizni mana shu klinikaga kelishga tavsiya etaman. O'zlaringizni sog'liqlaringizni tabiiy yo'l bilan davolash uchun mana ko'pgina masalan bemorlarni ko'ryapman. O'zim ham masalan davolanganman mana bu больницаларда, lekin hech qachon o'sha dorilar menimcha o'sha ximikatligi uchunmi vaqtinchalik to'xtatadi-yu, keyin yana boshlanadi. Shuning uchun hammadan ham tabiiy yo'l yaxshi deb o'ylayman. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilayman.